Do'konimizga xush kelibsan. Jamshid aka, tuzukmisiz? Iye, Nigora qani? Qanaqa Nigora? Man qara, Hamida, сразу portlab ketmagin. Hazillashyaptilar, mahalladoshimiz Jamshid aka. Ha, hazil bo'lsa hazil-de. Do'konimizga kelib to'g'ri ish qilgansizlar. Masalan, kir yuvish mashinasi 8,5 kilolik 12 oyga bo'lib beryapmiz. 699 ming so'mdan. Sensorli. Nigoraga ham xuddi shundan olib bergansan. Ha? Mo'min aka, yana Nigora deyaptilar. Nigora to'g'risiz, aka. Siz mana shuni oling, aldanmaysiz. Kimlardir sizni aldab ketishi mumkin, lekin mana shuni oling, aldanmaysiz. Nimaga shama qilyaptilar? Nigoraga sham. Ey, hazillashyaptilar. Premier холодильник i 12 oyga 369 ming so'mdan bo'lib berasiz. Rangi Nigora rangidan oppoqqina. Ketdi. Samsung A56 499 ming so'mdan 12 oyga. Honor X9C 449 ming so'mdan 12 oyga. Nima Nigor degani yo'q-ku? Gaz plita Ferri 12 oyga 189 ming so'mdan. Rangi qora, Nigora sochiga o'xshab. Hozir man ko'rsataman bularga Nigorni. To'xta, to'xta, to'xta. Manga qarang, manga Nigor Nigor devormang. Man sizni yaxshi tushundim. Siz mani Mo'min akam bilan ajrata olmaysiz. Oppa, Bobur bilan kelganingizda ham xuddi shunaqa degandingiz. Tushunmadim, Bobur kim? Tushunmadim, Nigor kim? Yo, men senga birinchi savol beryapman. Man ham sizga savol. Ey, olasizlarmi? Едет некуда, ну и хоть куда.